Xayrli kech, hurmatli kuzatuvchilar. Soat 21:30. Biz hozircha skladdamiz. Hali yuklarni tushirib bo'lmadik, xudo xohlasa ozgina qoldi. Yana siz bilan Bizda bor jamoasi. Bizda nima bor? Navbat глубинный нержавейка nasoslarga keldi. Ko'pgina modellari bor. Bizda hozircha 4 dyumligi bor va xudo xohlasa zakaz qilganmiz 3 dyum, 3,5 dyumliligi. Bizda hozircha 4 dyumlidan modellarimiz ko'p. 4 kubalik, 10 kubalik modellarimiz bor. Misol uchun, bu modelimiz 4 ga 22 108. 4 dyumli, 4 kuba, 22 ta kirishadga, 108 kilovat. Xudo xohlasa bularni ham shu modellarni ko'rsatib tanishtirib boramiz. Shunday nasoslar sizga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin.